Assalomu alaykum. Kirib kelayotgan ulug' hayit ayyomingiz muborak bo'lsin. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, umringizga vaqt, ishlaringizga omad, qo'llaringizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga ishonch ato etsin. Qalbingizni Alloh, tilingizni bismillah, dilingizni iymon, qo'llaringizni Qur'on hech qachon tark etmasin. Hayotingiz davomida sizga Ka'ba ziyorati, Qur'on tilovati, duo ijobati, iymon halovati, til salovati, aql shijoati, oxirat farog'ati, sabr qanoati, baxt saodati, tan salomatligi doimo hamrohingiz bo'lsin. Sizni va yaqinlaringizni kirib kelayotgan muborak ayyom bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Siz biz uchun muhim insonsiz. Har doim o'zingizni biz uchun asrang. Salomat bo'ling.